Assalomu alaykum obunachilar. Opamiz narxlarni tanishtirib o'tadi. Bugun 10 nima? Yanvar, aprel. 10 aprel. Xudo xolasa ko'ringlarchi, narxda oshib qoldi hozir narxlar. Aytingchi opa. 7 go'zallarimiz, brilliantlari ham, brilliant emaslari ham 900 mingdan grammi. Aha. Bittasi bir donasi nechi pul chiqadi? 6 million atrofida bo'ladi. 6 gram oshiqda. Bunisi Fanonniki, bu 850 ming grammi. Ha. Bu ham 850 mingdan. Qizillarimiz gram 750 dan beramiz. Bu ham bular, bu hammasi Turkiyani narsalari 950 mingdan. Melodiya to'rt ko'zligimiz bor, uch ko'zligimiz bor. Buni uzuklarimiz qanchadan mana shu? Piramidning narxi. 3 million 100 atrofida bo'ladi. Hozir. Shunday. Gapiryapsizlar. Ha. Aytarim. Bu kapalaklarimiz 4 million 400 Aha. grammlari bor. Bu 5 million natlashamiz. Aha. Voy xotin uzugimiz 4 million. Kapalagimiz nechi pullik chiqadi bittasi o'rtacha? 7 gram atrofida bo'ladi. O'sha 4 million 400 bo'ladi. Aha. Razmerlar bor. Bo'ldi. Boshqalarni ham ko'rsatasiz. Nima yangi o'tib ketdilar. Zavod ishlarimiz ha bular? Zavod, Butterfly. Ha, butterfly, заводской narsalarimiz hammasi 850 mingdan grammi. Summasi 2 million yelpig'ich uzuklarimiz kattasi 2 million 800 minggacha bo'ladi. Mana shular ha? 1 million 700 chumchuq uzuklarimiz 1 million 800 ming bo'ladi. Bular 2 million atrofida. 850 mingdan gram butterflylarimiz hammasi. Qayerga bo'lsa dastavka qilib kelishilgan Dastavkasi yo'q, pulli narxda bo'ladi. Dastavkasi 850 mingdan tashqari bo'ladi. Ha, 850 mingdan tashqari dastavkasi bor. Bunisi alohida pul to'lanadi. Xohlagan narsalaringni olib borib beraveramiz O'zbekiston bo'ylab. Hammasi 580. Sirg'alar ham nechi puldan opa? Sirg'alar ham shu 850 dan butterflylarimiz, brilliantlarimiz 900 dan. Nechi puldan boshlanib, nechi pulgacha bor? Butterflylarda 1 million 800 mingdan boshlanib, Aha. 5,5 milliongacha bor. Sirg'asi o'zi. Turkman Turkiyalarimizda ham shunaqa. Bu Turkiya ishlarimiz. Milliongacha ham bor. Sirg'alarimiz 6 million atrofida bo'ladi. Grammi 6 dan oshiq salkam 7 grammgacha 900 dan 6 million oshadi. Qizil ko'zliklarimiz 750 mingdan gram. Nechi pul chiqyapti ana shu 4 no'xatchalar? million 600 chiqyapti, bu 3 million 600 shunaqa chiqyapti. 3,5 million, 3 million 600. Anjirimiz 4 million 600 chiqyapti ekan. No'xatchalarimiz 3 million 600 chiqyapti ekan. Bularimiz 1 million 800 ming lolachalarimiz. Nima qilib oldingiz? Magazinimiz ham bor opa. Magazin avtovokzal ro'parasida Medas Tillo magazin. Yangi qo'rg'on avtovokzal ro'parasida. Aldami? Chiqishlari mumkin. Magazinlarimiz ham bor. Yoqqan bo'lsa like, obuna bo'lib qo'yasizlar. Chiqib oldim. Bundaga rahmat. Qo'llab-quvvatlab turasizlar.